خبر يا السلام عليكم دوستلارم، سلام ما شو زبه جيمر دوستلار. خلاص بگون یه ویدیو رو لگیم زده دوستلار. پارکور کوری داره دام نه دام اترام زده دوستلار. خلاص یه کار راجل شویم بوسیل قلم زده باش لدو انا کت دو هپ هر دایم یه ده پارکور بو پارکور سلگ یاخته ده اولی من دوستلار چونکی پرست بوتر زور قبسلی ای دوستلار. Uzur kecha video chiqara olmadim chunki vaqtim bo'lmadi. Ishlar bilan yuruvdim do'stlar. Shuning uchun kecha video chiqmadi do'stlar. Aha, hozir biz yaxshi o'tamiz. Так. Biz 5-mi 4-chiga keluvdik do'stlar. Adashmasam bu 4-chi bo'lsa kerak. Ha, 4-chi aniq 5-chiga keldi endi. Hozir suv sakraymiz. Bu safargisi qanaqa ekan? Yoki yo'l topishimiz kerak. Bitta tushunmadim. Shu yerda muzi kerak u. Ancha, ha, mana shu yerda muzi kerak. Buyoqqa. Hop. Endi qayoqqa? Suv. Bitta yo'l turibdi. Yumoldik. Voy bala, do'stlar, tushib ketdik-ku. Shu yoqdan u. Boshqa yo'l ko'raman u, lekin yo'lmanki ilojsiz bo'lsa kerak. Do'stlar, agar sizlarga videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, albatta pastga tushib like bosinglar do'stlar, kanallarga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Do'stlar, agar Roblox chiqishini xohlasangiz, bizning kanalda albatta kommentariy va fikrlarni yozib qoldirasizlar degan umiddaman do'stlar. Yaxshi, yaxshi. Ana. Biz nima qilamiz endi? Ye. Yana bu yoqqa deyman. Ha, bu yoqqa ekan do'stlar, tushunarli. Hoppa. Endi betta. Qo'tamiz. Mashdan borursiz-chi do'stlar? Mashdan boraveramiz. Hop, yaxshi. Hopa. Aha. Ayyo. Bu yoqqa. O'tdim. Da, o'tdik do'stlar. Yaxshi, 6-chi stage ga keldik, 6-chi raundga. Tak endi. Chiqish qayerda bu? Bu yoqqa sakraysizmi yo? Mashi sakrash kerak o'mancha. Tak. Mashidan yo'l bor ekan. Sakraymiz. Yo'q, sakraymiz.
Bu seferki sel kıyın eken deyken. Ha, yaxşı suya düşdük. Tak, dostlar. Bu sefer giz kıyıra. Vay, nimaga sakramadım ben. Nimadan uçur. Ozin uçur. Eğer Roblox çıkışını xohlasanız kanalımızda dostlar. Albatta o'tib kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bu biz uchun muhim narsa do'stlar. Sizlarning fikrlaringiz. Voy, nimaga sakramadim? Nimaga sakramadim? Deb og'zingni ochare. Do'stlar, tak. Yomon ketmayapmiz, faqat o'sha joyga borganda sal problema keldi. Yo'mayo. Yo'q, unaqa bo'lishi mumkin emas. Tak, do'stlar, bizni yaxshiroq o'ynashga harakat qilamiz, mashinaga kelganda tushib ketyapmiz. Nimaga unaqa bo'ldi? Buni ovozi yoqmadi hech menga. Lekin yomon bo'lmayapti do'stlar, bizlar parkurimiz. Xo'p, biz opa, opa. Nimaga, nimaga shoshilib o'tib ketamiz menimcha bundan. Bundan shoshilib o'tish kerak, men adashmasam. Mayli, shoshilmay o'tib ko'ramiz. Shoshilmay sekin o'tib ko'ramiz. Yaxshi o'tdik. Endi bu yoqqa. Demak, bu yoqqa. Qochdi bo'lsa uzr do'stlar bu. Albatta telefon tomonidan emas. O, ferma. Ferma do'stlar, ferma. 7-chi raundga keldik biz. Hoppa, yaxshi. Endi bu yoqqa. Hop. Yaxshi. Endi bu yoqqa. Hoppa. Chotki. Yaxshi ketyapmiz, do'stlar. Albatta yaxshi ketayotgan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Sal mayna ochilib ketdi bu yerda. Sakkizinchi raundga keldi do'stlar. Bu safar daraxtlar bu yoqqa kirishimiz kerak. Aşta moşla. Yok. Şattan boşlanırken yok var kusici. Çınarlı. Çınarlı. Huh. Ye. Vay bile, nime yugurmadik. Yugurganimizni de o'tardi hozir. Yaxshi. Hozircha qiyin bo'layotgani yo'q do'stlar.
Hozirchalikka qiyin bo'lmayapti. Vay, shuncha chiqqanim. Ay. Tez o'tishga harakat bo'ldi, lekin yomon o'tib ketmadi birinchisida. Ay, bile do'stlar, nima bo'ldi? Qani bu joy? Ayya, bunaqa bo'lmas ekan. Mani cho do'stlar. Kayfiyat tushirmaymiz. Ay, shoshilmasdan o'tamiz endi. Shoshilmasdan o'tamiz. Juda ham asabimga tegdi, to'g'risi. Buni qochishi ham. Parkuri ham jonimga tegdi. O'sha xatoni qilmaslik kerak do'stlar. Jim bo'lib qolganim uchun zo'r do'stlar, chunki jim bo'lib qolish bu odamga yana kuch va sabr beradi. Tugiydimi o'zi bu? Qanaqa parkur? Sakkizinchi raund va shu. Oyo. Yirmikan do'stlar. Ramza. Vay bular do'stlar, yup parasada. Vay do'stlar, vay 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 vay. Vashi, to'g'risi. Men bundan xafayam bo'ldim, asabim ham chiqdi, lekin bir tarafdan yana parkurchimizga yana video cho'zilishiga olib keladi. Video cho'zilsa ko'p uzun video bo'lsa, mana sizlarga yoqadi degan umiddaman do'stlar. Va shunga qancha vaqtim ketgan, bunaqa xatoni boshqa qilmaslik kerak endi. Do'stlar, yomon asabim buzildi, lekin bir tarafdan qochishi ham odamni asabiga tegyapti. Voy bila.
birpasda keldi. Agar bor mashina ham o'tolmasa. Niday u. Ha, onlayn yurax. Uf, yana bitta urinish do'stlar. Agar shunda yana tushib ketsam, yiqilib o'lsam, bo'ldi, video tugaydi do'stlar. Serroz eta olmasligi do'stlar. Chunki bu juda qiyin bo'ldi. Mayli, asab buzmaymiz. Ay, do'stlar, do'stlar, parkur, mayli parkur. Ancha bor do'stlar, chiqishimizga. Agar bunda o'tolmasa bor, ya'ni yiqilib bo'lsa, mana Tvardskiyga o'tib, ana qo'raman. Chunki 3 turnish ketqizolmadi. Yoraman hozir do'stlar. Zaman hozir. Bu parkurga o'tib qolaman do'stlar. Masjidga keldi deb hisoblaylar, bo'ldi do'stlar. Menga yoqmayapti to'g'risi. To'g'risi menga umuman yoqmayapti. Bo'ldi do'stlar, men asabim lish buzildi lekin shunda qasabim buzildi lekin. Bo'ldi, checkpoint oldik. Bo'ldi. Qatta yuramiz, bu yoq. Uzuru do'stlar, lekin bunaqa qilmasam bo'lmasdi do'stlar, chunki video juda ham cho'zilib ketardi. Voy, xato. Bu 9-chi raund do'stlar, 9-chi. To'qqizinchi raund do'stlar. Cho'lli raund ekan. Juda ajoyib. Endi bu yoqqa. Sekin.
Oy, 10. seçki olsan geldi yu. Ne çekmeyi alayım. Hele. Ne bu? Onuncu bu lavali. Karuchi. Lavali de. Lavali round. Şimdi kalka hep yok ya. Yok diyeceğim dostum. Yaman gitmemize. Lekin 8. round'da. Güdeyem asabımız getirdi. Aha, bir yol. Kayak indi. Bir adam mı gel? Aa, bir adam mı gel nasıl? Hala tükenmekte 10. stage. Ye. Kanakası gibi otamız yani. Boşdan boşluyum zeyn de bilmem. Ay. Purs unaqa asab buzadigan. Ay sakıram insan mı? O da yürüp ne var? Doğru da dostlar o da masa be. Gitti ya da böyle. Hop. Qolib tur. Xo'p, do'stlar. Şöyle bir yıkılıyor enjoy. Aşırı yıkılıyor bu sefer yıkılmıyor bize.
Yaxshi. 11-chi stage-ga ham keldik, ya'ni raundga. Yoqqami deyman-da. Bu yerda yo'l ko'rmayapman. Chetga ekan. Uch nima eshitdi? O'y. 11-da hech bunaqa oson deb o'ylamagandim. Oddiy parkur. Ikkinchi stage'ga keldik do'stlar. Oho, 12-chi stage ancha qo'rqinchliroq, kattaroq ko'rinyapti. Ko'ramiz, qanchalik qiyin bo'lar ekan yoki oson bo'lar ekan. Hop, bu yerda shu bizani qadrdon slaymimiz. Pastdan yordamga keluvchi. Slaymimiz do'stlar. Hozircha yaxshi ketyapmiz, yomon emas. Oy, 13-chi stage. Keldik. Yaxshi. Bu 13-stage. Qoya bu do'stlar. Eshitdinglar do'stlar. Eshitdinglar do'stlar. Bu logika do'stlar. Qayoqqa kiramiz bu yoqqa? Voy, bu do'stlar, nima bu? Parkur yomoni. Prozrachniy. Nimadirlar o'ynalami? Yo o'zi oyna prozrachniy bo'ladimi? Bali bundan o'tmadi deb qo'ramiz. 13-chi stage kelib bo'ldik do'stlar. 4-chi stage. Adashmasam 4-chi stage'dan 13-chi stage keldi do'stlar. Bu yomon ko'rsatkich emas. Yarim soat ichida shunaqa bo'ldi do'stlar. Xullas do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar, kanaldagi obuna bo'lish umuman esdan chiqarmanglar do'stlar. Sizlar bilan Uzbek Gamer do'stlar, Uzbek Gamer bo'ldi do'stlar. Keyingi video roligimizda do'stlar, hammalarga xayr deb qolamiz. Keyingi video roligida ko'rishguncha hammaga xayr. Bu parkur yana davom etadi. Qancha ko'p aktiv, qancha ko'p like, qancha ko'p obunachi kelsa, shunda davom etadi do'stlar. Sizlar bilan Uzbek Gamer.
Bo'ldi do'stlar, hammaga xayr, videomizni together.